Assalomu alaykum. Zubit kompaniyasining innovatsion olamiga xush kelibsiz. Hurmatli uy bekalarimiz uchun sensatsiya. Germaniya texnologiya asosida ishlab chiqarilgan smart qozon. Materiali torf moddasidan iborat bo'lib, tegi kuyib qolmaydi va xohlagan taomingizni pishirsangiz bo'ladi. Elektr kuchlanishini va qozon haroratini bemalol nazorat qila olasiz. Smart qozonimiz hozirgi kunda Uzum Market ilovalarida 1 199 000 sotuvga qo'yilgan. Aksiya sifatida esa biza 1 199 000 so'mga emas, balki 797 ming so'mga plyus yana qo'shimcha homiylarimiz tomonidan siz uchun ajratilgan uy sharoitida qo'llanib boriladigan retseptordan pichoq набор i sovg'a tariqasida berilyapti va uy sharoitida erkak kishi uchun yordamchi bo'ladigan soch, soqol, quloq, burun tukdan tozalaydigan stanokimiz sovg'a tariqasida berilyapti.